desa, ma'lumotlar bilan ishlashga oid bir nechta usullarni ko'rib o'tamiz. Keling, hozir bizda R xotirasida, ishchi xotirasida 3 ta ma'lumot bor. Miros data, miros Excel, miros CSV. Nima uchun 3 ta datani olib ko'rsatdim? Chunki sizda har xil formatdagi data bilan ishlashingiz mumkin. Shu paytda, demak, o'zingizga qulay versiyada datani R ishchi maydoniga saqlab ola olishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun 3 xil data formatini ko'rsatib o'tdim. Endi biz bittasini tanlab olamiz va uni miroz deb nomlaymiz. Demak, miroz teng. Demak, miroz degan bitta obyekt yaratamiz. U aynan mana bu miroz CSV-ni o'zi bo'ladi. Yozamiz. Mana e'tibor bering, mana bu yerda ma'lumotlar ko'rinib turibdi. Endi to'rtta bo'ldi ma'lumotlar. Bizda to'rt xil ma'lumot bor. Lekin bizga faqat bittasi kerak, miros. Ya'ni qolganlari aynan o'zi bo'lganligi uchun qolgan ma'lumotlar bizga kerak emas. Nima qilamiz? O'chiramiz ularni. Yuqorida aytganimdek, remove degan buyruqdan foydalanamiz. RM. Demak, bizga kerak emas miros Excel bilan miros data. Umuman uchala ma'lumot ham kerak emas, chunki biz o'zimiz uchun saqlab oldik miroz deb. Qolgan uchala ma'lumot bizga kerak emas endi. Miroz CSV, miroz Excel, miroz data. Demak, bularni o'chirib tashlaymiz. Ko'rib turganingizdek, faqat bitta ma'lumot qoldi. Buni ko'radigan bo'lsak, yana katta harf bilan view deb yozamiz. Mana o'sha ma'lumot. Endi ushbu miros datasida qanday o'zgaruvchilar borligini ko'rib o'tamiz. Buning uchun ls miros deb yozamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ma'lumotlar bor va ma'lumotlarning nomi, demak, birinchidan boshlangan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. variable, mana 8'dan boshlangan uchun 8 sotdi. Mana oxirgi qatorda 22. variable, 23, 24, 25. Demak, 25'te ma'lumot bor. Bu ma'lumotni mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Mana taxable income, federal tax, siblings, age, father education, age, mother education, siblings va hokazo. Umuman bu data haqida juda mashhur data. Buni aytaylik, nimadan ham ko'rishimiz mumkin? Internetdan. Miroz data set. Labor supply data set. Demak, mana hours, mana 1975 yilda ishlangan soatlar. Bu so'rovnoma. 6 yoshdan kichik bolalar soni, 6 yoshdan 18 yoshgacha kichik bolalar soni, age, women's age in years. Okay, ayollarning yoshi bu bu ayollardan olingan data ekan. Education, demak, necha yil o'qigan, estimated wage from earns hours, demak, bir soatda qancha topadi. 76 yilda, demak, qancha topaman deb aytgan. Demak, ayolning eri necha soat ishlaydi 75 yilda, erining yoshi va hokazo, demak. Yaxshi, demak, mana bu data. Bu datani endi biroz o'zgartiramiz. Mana bu R script.
Bak bu yerde ma'lumotlar o'zgaruvchilar haqida batafsilroq ma'lumot berilgan. Ko'rib turganingizdek, bu yerda taxable income numerical data 753'te federal tax beyond numerical data. Diğerli barcha ma'lumotlar hozir tekshirib olamiz. Barcha ma'lumotlar ko'rib turganingizdek, inglizchasiga aytganda numerical data. Numerical data. Numerical data degani bu nima degani? Bu degani o'lchab bo'ladigan ma'lum bir tadqiqot obyektini o'lchab bo'ladigan miqdoriy jihatdan ko'rsatsa bo'ladigan xarakteristikalarini biz numerical data deymiz. Misol uchun yoshi, daromadi, bo'yi, vazni bularni o'lchab bo'ladi. Lekin o'lchab bo'lmaydigan datalar ham bor. Bularni faqat turlarga ajratishimiz mumkin yoki tasniflashimiz mumkin. Misol uchun jins kategoriyasi berilgan bo'lsa, so'rovnomada ayollar va erkaklar qatnashgan bo'lsa, ayol, erkak. Biz bu yerda ushbu kategoriyani sifat nuqtai nazaridan faqat guruhlarga ajrata olamiz. Miqdoriy jihatdan baholay olmaymiz. Yoki bo'lmasam partiyaviy mansubligi bo'lishi mumkin. Qayerda tug'ilganligi va hokazo. Bu ma'lumotlarni biz faqat tasniflashimiz mumkin. Ularni miqdoriy jihatdan o'lchay olmaymiz. Endi esa Miroz datasini yana bir ko'zdan kechiraylik. Bu yerda wage variable bor. Shu ayolning ish haqqisi. Mana shu ish haqidan biz categorical variable yasashimiz mumkin. Yoki bo'lmasam yuqorida aytganimizdek tasniflanadigan o'zgaruvchi yasashimiz mumkin. Tasniflanadigan sifat belgisini bildiradigan o'zgaruvchilarni biz categorical variable deymiz. Ya'ni ularni faqat kategoriyalarga bo'lishimiz mumkin. Yuqorida aytganimizdek ayol yoki erkak, qayerda tug'ilgan, partiyaviy mansubligi va hokazo. Bu yerda wage variable soatiga ish haqi berilgan 75 yilga nisbatan ushbu wage'dan foydalanib keling 4 xil kategoriya yaratamiz. Kam oladiganlar, kamdan yuqori oladiganlar, demak o'rtachadan yuqori oladiganlar va yuqori oladiganlar kategoriyasiga bo'lamiz. Buning uchun bizga ushbu datani, demak, ya'ni wage degan datani umumiy statistikasi kerak bo'ladi. Buning uchun summary degan buyrug'imiz bor. Summary qavs ochamiz. Bizga Miroz dataset kerak va ushbu Miroz datasetda bu bunday to'rtburchak qavs qilamizda qaysi o'zgaruvchi kerak bizga? Wage degan o'zgaruvchi kerak bizga. Demak, shuni shundoq kopya qilamiz. Summary Miroz wage. Demak, wage degan variable'da bizga summary kerak. Mana. Minimum demak 0 ekan. O'rtachasi 2,3 dollar ekan. Demak, maksimumi 25 dollar ekan. Demak, 0 sentdan boshlab 25 dollargacha soatlik ish haqi. Endi ushbu datadan foydalanib, keling, daromadni guruhlarga bo'lamiz. Demak, Miroz to'rtburchak qavs yangi variable yaratmoqchiman. Wage cat degan, ya'ni categorical variable degan ma'noda, ya'ni miqdoriy o'zgaruvchidan biz categorical variable yaratyapmiz. Cat equals to cut degan buyruqdan foydalanamiz. Cut qavsida demak Miroz to'rtburchak qavs
Wait, yani mana bu. Ses. Mana bu. Panos diye yazılı yaptı. Breaks. See. Demak, tushuntiraman. Breaks degan buyruq orqali biz guruhlarning eng maksimum oyliklarini belgilaymiz. Demak, eng kam guruhdagilar, eng kam ish haqi oladiganlar bu 12 dollardan, kechirasiz, 12 sentdan, soatiga 12 sentdan kam oladiganlar. Demak, soatiga 12 sentdan kam oladiganlar, shuning uchun 0,12, ya'ni eng birinchi guruhning, ya'ni eng kam daromad oladiganlarning maksimum oyligi 12 sent. Keyingi guruh uchun esa keling 2 dollar deylik. Yani ortaçadan pastdan yuqoriroq oladigan, ortaçadan yuqori oladiganlarga keling 5 butun 5 5 dolardan deylik ve oxirgisi 20 dolardan kam oladiganlar deylik. Ve bularga label yaratishimiz kerak. Labels. Yana C bilan beramiz. Past. Past'dan yukarı ve ortaçadan yukarı ortaçadan yukarı seçiyorsam ortadan yukarı ve yukarı. Gelin yürüyoruz paramız. Şu buyruk ne? Buyruq tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Lekin bu yerda biroz xatolik ketgan ko'rinadi. Demak, bu yerda cut funksiyasini ishlatayotganda biroz e'tiborliroq bo'lish kerak. Men boya kod yozayotganimda bir qancha xatolarga yo'l qo'ygan ekanman. Demak, R'ning tayyor funksiyalari, tayyor metodlari bor. Lekin ular o'sha yozilish vaqtiga, yozayotgan avtor xohishiga qarab o'ziga xos qoidalarga ega. Bilasiz, R tekin dasturiy ta'minot va juda ko'p olimlar, juda ko'p tadqiqotchilar, dasturchilar R'ga turli funksiyalar, turli paketlar yozishgan. Ushbu paketlar biroz qo'shtirnoq ichida injiqroq bo'lishi mumkin. Aynan demak, ular aytgan tarzda ma'lumotlarni ifodalashni talab qilishi mumkin. Xususan, biz datadagi ma'lumotlarni ikki xil usulda ko'rsatishimiz mumkin. Misol uchun, biroz to'rtburchak qavs qo'shtirnoq ochamiz. Wait, bu wait o'sha variable nomi, aynan nomi variable'ning. LS. Bu buyruq. Qayda? Demak, mana bu wait'ning aynan nomi.
Yangi variable yaratyapmiz. Endi men bu buyruqni allaqachon yurgizib ko'rganman, shuning uchun wage cat degan yangi variable o'zi chiqib turibdi. Men demak bu birinchi usuli, demak Mirozdagi wage degan datani mana shunday usulda ko'rsatishimiz mumkin. Afsuski, mana shunday yurg'izganimda bu data ishlamadi. Ya'ni bu buyruq ishlamadi. Demak, datadagi variable'ni ko'rsatishning ikkinchi yo'ldan foydalanamiz. Ya'ni mana dollar belgisi bor, dollar belgisini bosadigan bo'lsak, shu datadagi variable'lar kelib chiqadi. Wait. Demak, yuqorida aytganimizdek, wage cat degan yangi variable yaratyapman va buning uchun datadagi bor Mroz wage degan datadan foydalanaman. Keling, datani boshqatdan yuklaymiz. Buning uchun mana remove buyrug'idan foydalanamiz. RM data yo'q. Datani boshqatdan CSV formatda mana yuklaylik. Yuklandi. Demak, uni Mroz deb qayta nomlaymiz. Demak, mana bu Mroz CSV bizga kerak emas, shuning uchun buni o'chirib tashlaymiz. Demak, Mroz degan data qoldi. Endi bizga kerak emas. Demak, wage cat degan yangi variable yaratyapmiz va buning uchun shu Mroz datadan wage degan variable'dan foydalanamiz. Bu birinchi point, ya'ni to'rtburchak bilanmas, Mrozdagi variable'ni balki mana dollar belgisi bilan berish kerak ekan katta. Bu birinchi point. Ikkinchi muhim point bu mana bu breaking points, ya'ni breaks. Bular ham demak intervalning quyi oralig'ini ham yuqori oralig'ini o'z ichiga olishi kerak ekan. Demak, bizda to'rtta kategoriya bo'ladigan bo'lsa, beshta interval oraliqlari uchun mana bunday limitlar bo'lishi kerak ekan. Ya'ni 0 dan 2 gacha, 2 dan 5 gacha, 5 dan 10 gacha, 10 dan 26 gacha. Mana shu to'rtta oraliq. Demak, siz yana ko'raylikda datani. Demak, siz bilasiz, minimum 0 dan 0 sentdan 25 gacha. Buni bo'layapsiz 0 dan 2 dollargacha birinchi oraliq, 2 dollardan 5 dollargacha ikkinchi oraliq, 5 dan 10 dollargacha uchinchi oraliq, 10 dan 26 gacha. Nima uchun 26 gacha? Chunki eng maksimum 25. Har ehtimolga qarshi kattaroq son belgilaymiz. 25 butun 10 da bir bo'lishi ham mumkin bu. Shunday qilaylik. 25 butun 10 da bir. Demak, yozamiz. Ko'rib turganingizdek, variable soni 26 ga yetdi. Datani ko'radigan bo'lsak, Mouse. Mana oxirida categorical variable hosil bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari ko'p pul bilan bog'liq bo'lgan turli miqdoriy ko'rsatkichlarni, ayniqsa shu miqdorni, pulni ko'rsatadigan miqdoriy ko'rsatkichlarni bilan ishlayotganimizda ushbu miqdoriy ko'rsatkichlarni logarifmik transformatsiya qilishga hojat tug'iladi. Xo'sh, logarifmik transformatsiya nima? Logarifmik transformatsiya bu, demak, logarifmik transformatsiya Google yozadigan bo'lsak, oddiyroq manba kerak bizga. Bu yerda maqola keltirilgan ekan. Demak, logarifmik transformatsiya umuman olganda oddiyroq manba chiqmadi, shuning uchun o'zim tushuntirishga harakat qilaman. Logaritm tushunchasi bu, biz bilamiz, ko'rsatkich funksiyaga teskari funksiya. Demak, logaritmik transformatsiyaga keladigan bo'lsak, logaritm tushunchasi mavjud. Masalan, oddiy savoldan boshlaylik. 2 ning
Neçinci derecesi törge teng? Biz bilemiz 2'nin kvadratı törge teng demek. X 2'ye teng. Hoş. X'ni biz kanday belgilemiz? X teng logaritm 2 asosga ko'ra 4 deymiz. Mana shu logaritmik demak belgilanish. Yoki bo'lmasam buning foydaliligi quyida ko'rinadi. 3 ning nechanchi darajasi 5 ga teng? Juda ham murakkab savol. Demak buni maxsus kalkulyatorlar yordamida qandaydir aniqlikdagina ko'rsata olamiz, lekin aniq bu sonni ko'rsata olmaymiz. Lekin belgilanish nuqtai nazaridan logaritm yordamida juda oson belgilashimiz mumkin. X teng logaritm 3 asosga ko'ra 5. Va ushbu logaritmik belgilanishlar orasida asosi 2,71 va hokazo bo'lgan y soni mavjud. Mana shu y soniga teng bo'lgan logaritmlar bor. Bularni biz natural logaritmlar deymiz. Masalan, aytaylik, bizning sonimiz logaritm y asosga ko'ra 8 bo'ladigan bo'lsa, y mana bu y soni, ya'ni 2,71 va hokazo bu irratsional son. Birdan keyin ham yana ko'p raqamlar bor. Mana shu raqamni ko'pincha shunchaki log 8 ko'rinishida yozishadi yoki bo'lmasam ln 8 ko'rinishida yozishadi. Ya'ni bu natural logaritm degan ma'noda. Ya'ni mana bu asosi y soni degan ma'noda. Mana shu natural logaritm data science statistikada logaritmik transformatsiyalar juda keng qo'llaniladi. Misol uchun aytaylik, bizda ma'lumotlar bor. Ish haqi haqida ma'lumotlar bor deylik. Aytaylik, bir kishi 1 dollar oladi, bir kishi 10 dollar oladi, kimdir 100 dollar oladi. Ko'rib turganingizdek, farqlanishi juda ham katta. Ayniqsa mana bu 100 dollar oladigan odam, mana 1 dollarga oladigan nisbatan 100 barobar ko'proq ish haqi oladi. Va mana bu 100 dollarni biz uchun statistiklar, data scientistlar tili bilan aytganda outlierga aylanadi. Ya'ni juda katta songa aylanadi, ekstremal songa aylantiradi. Va tahlil davomida bizga qiyinchilik tug'diradi. Lekin keling buni logaritmlaymiz. Logaritm 10 asosga ko'ra 1. Logaritm 10 lik logaritmlaylik. Keling asosini 10 asosga ko'ra 10. Logaritm 10 asosga ko'ra 100. Savol, 10 ning nechinchisi 1 ga teng? Albatta 0. 10 ning 0-inchisi 1 ga teng. Har qanday sonning 0-inchi darajasi 1 ga teng, demak bu 0 ga teng. Logaritm 10 asosiga ko'ra 10. Ya'ni 10 ning nechanchi darajasi 10 ga teng? 1 ga teng. 10 ning nechanchi darajasi 100 ga teng? 2 ga teng. Demak, ko'rib turganingizdek, logaritmik transformatsiyadan so'ng raqamlar bir-biriga anchagina yaqinlashdi. Ana endi 0 bilan 2 orasida unchalik katta farq yo'q. Xuddi shunday iborani biz mana bu natural logaritmga nisbatan ham ishlatishimiz mumkin. Bizda agar ma'lumotlar juda ham bir-biridan uzoq joylashgan bo'lsa, demak, logaritmik transformatsiya orqali ular bir-biriga yaqinlashadi. Bir-biriga yaqinlashadi. Shu tariqa biz g'ayrioddiy variatsiyadan, ya'ni juda ham katta sonlardan qutulishimiz mumkin. Demak, mana shunday natural logaritm yordamida transformatsiya, log transformation yoki logaritmik transformatsiya deb nomlanadi. Keling, datada bitta variabelni mana shunday transformatsiya qilamiz. Xususan mana bu wage variabelimizni logaritmik transformatsiya qilamiz. Keling, Muroz deylik. Qavs, yangi variable yaratyapmiz. To'rtburchak qavs, demak L wage degan variable yaratyapmiz. Ya'ni logaritmlangan wage degan ma'noda. O'zi L wage bormi bunday variable? Bir daqiqa. Chunki allaqachon buni yaratishgan. Yo'q, bunday variable yo'q ekan. Ko'pincha mana shu Miroz datasetda L wage degan variable ham bo'ladi. Ya'ni tadqiqotchilar wage'ni logaritmik transformatsiya qilib dataga qo'shib qo'yishgan bo'ladi. Lekin bunda unday emas ekan. Log bu mana shu natural logaritm uchun qo'llaniladi. Ko'rib turganingizdek exponential deyilyapti base. Asosi o'sha natural y son nazarda tutilyapti. Log demak bu funksiya. Va Miroz datasetdan yana dollar belgisini qo'yamiz. Mana bizda o'sha Mirozdagi datalar chiqadi. Wait. Mike. Run.
ko'rganingizdek variable soni 27 ta bo'lib qoldi. Dataga qaytamiz. Mana bak L weight datamız logaritmlandı. Yukarıda etkenimizdik bunda farklanış anca kamaydı. Demek birinci ders üçün bana şular edi. Arning imkoniyatları şu bu biz ko'rgan paketler bilen çekilenmeydi. Juda ham ko'p imkoniyatlar gege. Bugün birinci ders bo'lganligi uchun bazı bir paketlerden ornatış, datanı yükleş ve datada bazı bir küçük özgelişler kılışını örgattım. Yukarıda etkenimizdeki hala bu bile arning imkaniyatları çekilenmegen minlap paketler mavcud. Türlü vaziyatlar, türlü tahlil usulları uchun, türlü teknik vazifeler uchun albatta ularını öz vaqtida ko'rib o'tamiz. Endi esa keling, mana bu skriptimizni saqlab qo'yamiz. Bu allaqachon o'sha working directory'ga untitled one deb saqlab qo'ydi. Biz buni ko'rishimiz mumkin. Save as qilib ham ko'rishimiz mumkin. Demak, untitled one allaqachon bo'yi saqlanib qilganimiz. Endi boshqatdan buni save qilaylik. Birinchi dars deb. Demak, birinchi dars degan papkaga save qilamiz. Va buni nima qilamiz? Chiqib ketamiz. Mirozni ham keling. Ham bu tura qolsin. Endi esa o'sha papkaga boramiz. Mana birinchi dars degan nima turibdi? O'ng tomonni bosib open with qilamiz. RStudio. Ko'rib turganingizdek, o'sha skript ochildi. Yana boshqatdan yozib chiqishimiz mumkin. Faqat, ya'ni boshqatdan yurg'izib chiqishimiz mumkin. Mana bu birinchi buyruqni yurg'izsak, ko'rib turganingizdek, mana browse degan data'ni yo'qotdi xotiradan. Get working directory qayerdamiz? Demak, allaqachon oldin belgilaganimiz uchun hali ham shu yerda turibdi. Hali R'ni yopmadik. Demak, mana bu buyruqqa hojat yo'q. Install packages. Endi install packages qilib o'tirishimizga hojat yo'q, chunki allaqachon o'rnatganmiz. Shunchaki shu bu kutubxonalarni chaqirishimiz kerak. Demak, keling faqat CSV faylini yuklaymiz. Yuklandi va qolgan shu CSV faylini Miroz deb saqlab, qolganlarni o'chirib tashlaymiz. Biz faqat bitta CSV bor. Demak, Miroz dataset yuklandi. Buni ko'rishimiz mumkin, mana run qilib. Va qolgan buyruqlar, misol uchun, mana keling. Wage degan categorical variable, wage cat degan categorical variable yaratamiz. O'sha mana bu to'rtta guruhga bo'lingan past daromad oladigan, pastdan yuqori, o'rtachadan yuqori va yuqori oladiganlarni to'rtta guruhga bo'lib 26-chi variable yaratdik va LWage degan variable yaratdik. 27-ta variable bo'ldi. Variablelarni ko'rish uchun mana bu ls miroz degan buyruqni yozamiz. Mana ko'rib turganingizdek, wage cat va mana LWage'lar alfabet tartib bilan joylashtiribdi bu yerda. Demak, yani list qilib chiqarayotganda alfabet tartib bilan beribdi. Demak, biz ba'zi bir o'zgarishlarni amalga oshirdik. Bu skriptni keyinchalik mana shunday ishlatishimiz mumkin. Yuqorida aytganimizdek, R'ning hali imkoniyatlari ko'p. Bizni kutib yotibdi turli ekonometrik statistik tahlillar uchun ishlatishimizga.